Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanali подписчиклari. Mana bizdan olgan kitobli buvomiz har zamon kelib biz bilan salom alik ketishadi. Mana oldilarini chiroyli qilib yopib olishgan ekan, sovuq shamol kirmasligi uchun. Mana mana maza qilib yuribdi buva. Bo'ling, rahmat, rahmat. Buva, salomat bo'ling. Xo'p. Baraka toping. Kel. Mana hurmatli подписчиklarimiz, ana xuddi o'sha buvomiz bu yil qishda, qishdamidi, bahordamidi, xullas olib ketgan, xudo xohlasa baraka topib mana yuribdi. Молодец, texotlarni qilib, joy-joyiga qilib yurishibdi. Har zamon kelib bizga mana do'konimizga kelib rahmatni aytib, endi o'zi nima deydi, u yoqdan bu yoqdan gaplashib ketadi. Zo'r texnikalarimiz zo'r. Kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Mana 5 samosvalli pol kabinalarimiz 40 million so'm, samosvalli variantlarimiz 43 million so'm. Akalar, bizdan olgan klientlarimiz hali hech kim nolimagan. Noliganlar bo'lsa ham texotini joy-joyida qilmagan bo'lishi mumkin. Akalar, bizda sifatli va arzon texnikalarni zo'rlari. Yusuf Moto do'konida kelaverasizlar. Layklarni bosamiz, ayamaymiz.